Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Xudo xohlasa, YouTube kanalini ochib oldik. O'zimiz so'ri ustamiz, birinchi qo'l bo'ladi. Bozorga so'rilar terib qo'yganmiz. Kimga qanaqa razmerda so'ri kerak bo'lsa, bemalol pastga nomerlar qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Kanalimiz rivoji uchun bittadan videoga laykni bosib ketishni unutmaysizlar. Videoni oxirigacha ko'rasizlar. Men to'liq ma'lumotini berib boraman. Nimamiz, manzilimiz Buvayda tumani sanoat zonasidan bo'lyapti, bozorimizdan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Men birma-bir shunday ma'lumotni berishni boshlayman. Bular so'rilarimiz Qo'qonni so'rilari, materiallarimiz qurug'idan, oyoqlari yong'oq holatda. Bu so'rimiz oddiyroq variantda. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 4 200 000 so'm bahosi, razmeri 2,5 ga 3. Bunisiga keladigan bo'lsak, bu ham xuddi shu holatda, narxi ham, anaqasi ham bir xil razmeri. Xo'p, bunisiga keladigan bo'lsak, buni xon taxtasi bilan 4,5 million so'm qilib beramiz, xudo xohlasa. O'ymali so'ri so'raganlar uchun o'ymali so'rilarimiz ham bor. Razmer 2,5 ga 2,70 ga 2,10 razmerda, xonlari bilan 4 million so'm bahosi. Bunisiga keladigan bo'lsak, buni ham razmeri 2,10 ga 2,70, 4 million so'm xon taxtasi bilan. Xo'p, sal arzonroq so'ri so'raganlar uchun yon qismi oyli bo'lyapti. Oyoqlari quruq yong'oqdan, xoni bilan 3 million 500 ming so'm qilib beramiz. Endi akalar, sal qimmatroq so'ri so'raganlar uchun oyoqlari sal богатый roq. Razmeri 250 ga 3 metr razmerda, xon taxtasi bilan 6,5 million so'm bahosi. Простой, oddiyroq so'ri so'raganlar uchun простой razmerda so'rimiz bor. Narxi 3,5 million so'm. Xon so'raganlar uchun 2,5 ga 3 razmerdagi so'rilarimizga tushadigan xon taxtalarimiz bor. Narxi 450 ming so'm. Xo'p, chiroyli, sifatli so'ri so'raganlar uchun operator oldidan bitta ko'rsatib yuborasiz so'rimizni. Razmer 2,5 ga 3 razmerda, bemalol 10 kishi sig'adi. Narxi 7 million so'm. Vodiy bo'ylab bunisini доставка sini ichida qilamiz. Narxi qimmatligi uchun. Bunisi ham xuddi shu variantda. Xo'p, narigi so'rimizga keladigan bo'lsak, bu so'rilarimiz sal arzonroq. Bu ham 2,5 ga 3, xoni bilan 4 million 200 ming so'm, oddiyroq bo'lgani uchun. Orqasida turibdi, bunisini 3,5 million so'm qilib beramiz. Xo'p, bu so'rimiz ham o'zgacha chiqqan, oyoqlarini rangli qilganmiz. Xon taxta komplekt holatida, ozgina oldida ishlovlari borligini hisobiga buni narxi 4 million so'm qo'ydik. Xudo xohlasa, kimga shunaqa so'rilar, ishonarli so'rilar, baquvvat so'rilar kerak bo'lsa, pastga nomerlar qo'yib qo'yaman. Bemalol aloqaga chiqasizlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Telegramdan yozsalaring, katalogini tashlab beraman, xohlagan razmerda narxigacha tashlab beraman. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Tortinmanglar. 10 kun, 15 kunda zakaz qilib bersangiz, tayyorlab yuzga yetkazib beramiz. Xohlagan razmerda.